qarz munosabatlari, sheriklik munosabatlari, sheriklar bir-birlariga xiyonat qiladilar. Qo'lida qog'ozi qalami bor sherik boshqa kishiga bermaydi, sheriklarni aldaydi. Keyingisi qarz olgan odamlar qarzlarini berishmaydi. Aldov yo'li bilan qarzlarini olib yurishadi yo o'zlashtirishadi. Alloh panoh bersin. Ba'zida Alloh panoh bersin. Ba'zi narsalarning mayda-chuyda ikir-chikirigacha taqvo qilishga harakat qilamiz u katta narsalar bu yerdan o'tib ketganidan ba'zida g'aflatda qolamiz. Payg'ambar alayhi assalom aytadilar. Kimki odamlarni mollardan foydalansa, qarz bo'ladimi, ijora bo'ladimi, muzoraba mushoraka bo'ladimi, iora birovdan shuncha bir muddatda olib ishlatib turish bo'ladimi? Bu mollarni ishlatishdan maqsadi yaxshilik bo'lsa, Xudo xolasa qaytib beraman degan niyati bo'lsa, Alloh unga yordamchi bo'ladi. Kasb-koriga baraka beradi, tijoratiga baraka beradi. Ammo kimniki niyati yomon bo'lsa, bermaslik, qiymatini yo'qotishlik, uning molidan uni aldab foydalanishlik bo'lsa, Alloh taolo uning moliga talofot yuboradi. Alloh panoh bersin.